assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari sizlarga ikki yarim sotixqa qurilgan e, issiqxonamizni ko'rsatib o'tib ketyapmiz do'stlar срочно pul zarurligi uchun sotilyapti e, yaxshi maqsadlarda bu issiqxonalar qurilgan sh dehqonchilik qilamiz deb afsuski hozir kasalchilik bo'lgani uchun срочно sotilayotgan ekan profildan bo'lgan issiqxonamiz ikki yarim sotixga mo'ljallangan narxlarni yigirma million aytishyapti kelishtirib berishadi mana ko'rayotgan bo'lsangiz ekinga tayyor shunday qo'parib bo'lib ketsangiz bo'ladi tayyor holatda turibdi ho'p manzilimiz surxondaryo viloyati sherobod tumani sherobod mahallasi oxunboboyev ko'chasida joylashgan bu issiqxonamiz kim agar qiziqsa agar albatta mana shu pastdagi raqamlarga murojaat qilishi mumkin telegram whatsapp bor akamizni o'zi rossiyadalar ayollari bilan gaplashsalar bo'ladi срочно pul kerak deyishyapti o'g'illarni operatsiyasi uchun pul zarur ekan agar kimga kerak bo'lsa bemalol bog'lanasizlar kelishtirilgan holda sotib olishingiz mumkin albatta buni sotib olganingizdan keyin uyizga olib borib bemalol dehqonchilik qilsangiz bo'ladi kim qiziqsa mana albatta ko'rsatdik qolganini o'zlaringiz gaplashib olaverasizlar barchaga rahmat videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun do'stlarga ulashing videolarni